Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Avval va'da qilganimizdek, Abuturiyent 2.0 loyihasida o'qiyotgan abituriyentlarimizga aynan chet el universitetiga topshirganlari uchun 12 ta grant va'da qilgandik. Mana oradan 8 oy o'tib, abituriyentlarimiz universitetlarga kirishdi va abituriyentlarimiz ichida eng yuqori ball olganlariga biz grantlarni taqdirlashni boshladik. Mana grantlarimizning birinchi sohibasi Jumanova Muhayyo bo'ladilar. Navoiy viloyatidan kelib, bizning aynan Abuturiyent 2.0 loyihasida o'qidilar. Muhayyoni onalari Ra'no opa ham keldilar. Ra'no opa, sizda hozir qanaqa hissiyotlar bo'lyapti? Mana farzandingiz grantda bittasini yutib oldilar. Ya'ni Toshkentdagi Singapur Management rivojlantirish institutiga kirdilar va kontraktini biz to'lab berdik. Sizda qanaqa hissiyotlar bo'lyapti hozir? Bizada juda xursandchilik, yaxshi hissiyotlar bo'lyapti. Qizimizni birga kirib, shu oliygohda, aynan sizni nimangizda o'quv dargohingizda o'qib, shu natijaga erishgani uchun bog'ayda xursandmiz. Juda xursandmiz oilamiz bilan, faxrlanamiz. Hech o'ylaganingizmi o'zi qizim ham aynan chet el universitetida o'qirmekan, uni kontraktini qanday to'lar ekanmiz degan bir xayollar o'tganmidi sizda? O'ylagandik, bu yoqqa qiziqib, shuni fikrlab o'ziga nima desam, yo'l deb bilib olgan uchun o'yladik. Qani kontraktini to'lab olsak-ku, kontrakt juda katta-ku. O'shani Xudo o'zi hamma tomonini yaxshi qilar ekan. Mana kontraktini to'lab berganlaringiz uchun, bilim yuqoriligi uchun, mana grant olganligi uchun ish qilib rosa xursand bo'ldik. Chetga o'qishga kirganman. Chet tillarni bilsa hech qachon zarar bo'lmas ekan, foyda bo'lar ekan. Rosa nimalari ko'p, talabchan, bundanda yaxshi natijalarga erishishni ham xohlaymiz. Xo'p, Muhayyo, sizda qanaqa kechinmalar kechyapti? Mana ham universitetga kirdingiz, ham kontraktingiz to'landi, ham ish bilan ta'minlandingiz. Ya'ni bizda grantimizni shunaqa sharti borki, azizlar, biz to'lab beramiz va biz kimga to'lab bergan bo'lsak, ular bizning o'quv markazimizda ishlab berishligi kerak bo'ladi. Ya'ni ishlab o'zligining oyligidan maydalab, asta-asta to'lash imkoniyatini qilib berganmiz. Sizda qanaqa hozir kechinmalar kechyapti? Unda to'g'risi boshda kelganimda avvalgi suhbatlarimizda ham ta'kidlaganimda bunaqa darajaga erishamiz deb o'ylamaganman. Chunki boshda kelganimdagi holatim bilan hozirgi holatimni ancha farqi bor. O'sha motivatsion treninglar natijasida, sizni biznes treninglaringiz natijasida kursdoshlarim bilan birgalikda o'qib, tahsil olib, yaxshi instruktorlar tomonidan darslarga qatnashib, grant olish uchun chin dildan harakat qilganman. Qo'limdan kelgancha barcha yutuqlarga erishish uchun chin dildan harakat qildim va kursdoshlarimning orasidan birinchi grant olganligim uchun shunaqa yuqori natijaga erishganimdan juda ham quvondim, juda ham xursandman. Va bundan tashqari grant qo'lga kiritib, oliygohga talaba bo'ldim va Target o'quv markazida ishim o'z faoliyatimni ham boshladim. Men hozir Target jamoasi bilan birgaligimdan, kasbdoshlarim, o'sha kollektiv bilan birgaligimdan bag'oyatda xursandman. Zo'r, rahmat. Buning uchun sizga va AS instruktorlarimga, matematika instruktorlarimizga, hammasiga alohida minnatdorchilik bildiraman. Rahmat. Demak, azizlar, biz o'sha va'da qilgan grantimizda aynan bu keyingi yildigini sizning farzandingiz yoki siz ham yutib olishingiz mumkin. Demak, grant bo'yicha keyingi grant sohibi yoki sohibasini keyingi ko'rsatuvimizda kutib qoling. Barchalaringizga omad yor bo'lsin. Sizga Muhayyo o'qishlarda omad va zafarlar tilab qolamiz. Sog' bo'linglar. Rahmat sizlarga.